Ana bugün institutumuzda Xan Atlas festivali təşkil qılınmaqda. Körüb turganingizdek Xan Atlas kiygan, adres kiygan, türlü xil rəngbərəng liboslardagi qızlarımız hər birimizning bayramona kayfiyatimizni yanada ko'tarmoqda. Bu ranglarda tovlanayotgan qizlar xuddi tabiatdagi rang-barang gullarga o'xshaydi. Ularni ko'rib ko'zlaringiz quvonadi. Va bir tomondan bu milliylik, bu qadriyat, bu asriy bizning an'analarimiz. Va bu an'analarimiz yana qayta xalqimizning butun hayotida jonlanayotganining o'zi bizning bu kundagi yoshlarimizga qaratilayotgan siyosatga juda ham hamohangdir. Chunki yoshlarimiz o'zlarining asriy avlodlardan kelayotgan urf-odat an'analarini bilishi, mana shu milliy qadriyatlarga sodiq bo'lishi, ularning bizgacha yetib kelishidagi qancha mashaqqatlar haqida qancha ko'p ma'lumotga ega bo'lsa, bu qadriyatlarni yana ham qadrlashadi, e'zozlashadi, avaylashadi. Va biz institutimizning barcha ayol-qizlari Xan Atlas festivalining tashkil qilinganligidan juda ham xursandmiz va barchamiz faol ishtirok etamiz.